Erkak kerak bo'lgani uchun menga telefon qildingmi? To'g'rimi? Lekin onangchi, rahmatli onangdan nima ayb axir? Sho'rlikni ruhini chirqiratishga qanday vijdon ichdayapti? To'lg'oq azobini ko'tara olmaydi deyishdi. Nima? Oyi sebizga qo'shib bergan kir mashinani namuncha minnat qildingiz? Ayyo, dugona kasalxonada. Nima? Ruhshona, yaxshimisan? Xudoga shukr, o'ziga kelding Ruhshona. Bizni juda ham qo'rqitvording-ku, qizim. Dadang sho'rlik ketding. Nima? Bir nima dedingmi? Ketding dedim. Qizim, Ruhshona. Men shu yerda bo'laman. Agar biror narsa kerak bo'lsa, aytarsan. Ammo keting, iltimos, keting. Meni kechirgin, qizim. Kechira qol. Toza bo'ldi shekilli. Axlat qutsa ham unaqa sasimaydi. Kimniki bu? Qaynonamaki bo'lsa kerak. Erim futbolkasini yuvaman. Voy, sizni ham uyg'otvordimmi? Changlarni artgani kirgandim. Uzra, uxlamagandim. Shunchaki ko'zimni yumib yotgandim. Siz shu yerda ishlaysizmi? Ha, shu yerda ishlayman. Ismingiz nima? Lobar. Onam bilan adash ekansizlar. Boya palatadan chiqib ketgan ayol oyizmi? Yo'q.
ammam bo'ladilar. Onam olamdan o'tganlar. Meni ham oyim olamdan o'tganlar. Joylari jannatdan bo'lsin. Sizni ismingiz nima? Ruxshona. Juda ham yaxshi. Mana tanishib ham oldik Ruxshona. Voy, nimaga tirnog'ing ko'chadi? Oyim tug'ilganlardan beri qo'llarida kir yuvadi. Biror marta tirnog'im ko'chdi demaganlar. Xo'p, xo'p jonim, xo'p. Uyga borgandan keyin shu kirmochlarni qo'yib beraman. Bo'ldimi? Hayotim. Sog'indim. Men sog'inmadingmi? Rostami jonim? Bugun bo'ldi endi Shaydo. Buncha sayriysan, bas qil bo'ldi. Men borgancha aytgan ishlarimni qilib qo'y. Bo'lmasam ko'radiganingni ko'rasan. Bo'pti. Xotin kishiga ham jonim deydimi? Telefonni o'chirib keyin baqiryapsan-a? Nimalar deyapsan? Men xotinimga juda ham qattiq qo'lman. Yo'piray. Xotinim gax desam qo'limga qo'nadi. Yo'q, rostami? Sen nima deb o'ylaganding? Xotinim ko'zimga miltillab qarab turadi. Buyurmoqchi bo'lgan ishimni aytmasimdan oldin bajaradi. Qoyil. Bizga ham xuddi shunaqa. Gax demasimdan qo'limga qo'lib turadi. Ko'zimga qarab pukkillab turadi. Nima demoqchiligimichi, doppimi qishig'idan biladi. Endi Rustam xotin kishiga baribir qattiq turish kerak. Keksalar bekorga aytishmagan. Bola yoshidan, xotin boshidan deb. Bo'lmasa boshingga chiqib oladi. To'g'ri aytasan. Endi maqtanib bo'lgan bo'lsang, menga quloq sol. Bizga ham osonmas o'rtoq. Bir tomonda ona, ikkinchi tomonda xotin. Ikkalasini ham ko'nglini topishimiz kerak-da. Telefoningga xotiningni ismini o'rniga Asalim deb yozib qo'ygansan-a? O'zingchi o'zing quyoshim deb yozib qo'yganding. Endi jonim o'zgartiribsan. Ha, quyosh vaqti-vaqti bilan tutilib turadi-da, o'rtoq. Boya Shaydoga baqirganingda telefoningni o'chirganding-a? Telefonni qo'ygandim. Xotinga ham baqirib bo'ladimi, Rustam? Hayotingda bir marta erkak bo'lding. Dildora? Voy, assalomu alaykum, Malika xola. Voy, alaykum assalom, Diyora. Yaxshimisan? Rahmat. Sog'ligingiz yaxshimi? Onang qani? Ichkaridalar. Nima qilyapti? Mashq qilyaptilar. Qanaqa mashq qilyapti? Televizorda mashq ko'rsatishgandi. Shularni bajarsa odam 100 yil yashar ekan. 100 yil yashar ekan? 100 yil yashasa odam yosh bola bo'lib qolar-yu. Bola chaqaga darslar bo'lgandan ko'ra vaqtliroq o'lib ketgan yaxshi. Ichkaridami? Ha, ichkarida. Bismillahirrohmanirrohim. Qo'shni? Voy, toba qayoqda ekan? Voy. Qo'shni? Nima qilyapsiz? Sport bilan shug'ullanyapman. Sport bilan shug'ullanganlar uzoq yashar ekan. Ha, nima o'lmas ekanmi? Uzoq yashaydi deyapman. Voy. O'lmaydigan odamni o'zi bor ekanmi? Shu gaplar rost bo'lganda sportchilar umuman o'lmasdi. Eshitdingmi? 50 dan oshganda yarashmabdi. Hozir yana 10 minutcha qoldi. Alloh. Olamda o'zi nima gaplar? Tinchlik. Zirkamdan chiqdim. Mayli, bemor chiqib mashinada. Qo'shni. Ayni vaqtida chiqdingiz. O'zi muborak bo'lsinga chiqmoqchi edim. Dondan kvartira sotib olibsiz deb eshitdim. Qanaqa kvartira? Men ham shuni aytamanda. Nahotki Malika opam qo'shni bo'lib turib, mendan uy sotib olganlarni yashirsa deb hayron bo'ldim. Ishimga qaraganda Murodni sanatoriyadan qaytganini ham aytmabsiz. Murod? Nimalar deyapsiz?
Nafosat? Nafosat? Hola, baba. Uydamisiz? Voy, assalomu alaykum, opa. Yaxshimisiz? Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, opa. Siz bilan gaplashmoqchi edim. Xo'p, mayli, keling, bu yerga o'tiring. Ha, oyim qanila? Oyim qo'shnikiga chiqib ketgandi. Ha, bo'lmasa shu yerda gaplashaveramiz. Xo'p, nima gap, opa? Bo'yningizdagini yashirish uchun ro'mol o'rab oldingizmi? Bu nima deganingiz, opa? Ertalab sahardan keyin ishgan uchun bog'lab oldim. Bo'yningizdagi anginangiz iz qoldiribdi-da? Mana shuni aytyapsizmi, opa? Xayolingizga nima keldi? Nima, erga xiyonat qilib yuribdi deb o'yladingizmi? O'zingiz nima deb o'ylaysiz? Nima deyishim kerak? Ukangiz uydan chiqib ketganiga 2 yil bo'ldi. Na xat bor, na xabar bor. Hatto qo'ng'iroq ham qilmaydi. Uni mishmishlari quloqimga kelyapti. U yerda aytishlarcha, xotini bormish, farzandi bormish. Gapni bo'lmay, nafosat. Gapni burayotganim yo'q. Eshitganimni aytyapman. Senda erdan qaro yer yaxshi deb onamga ketib qolganda ham hech kim meni ayblamasdi. Nima uchun ketmayapman bu yerdan, opa? Chunki men ukangizni sevib turmushga chiqqanman. Hikmat degan bilan bir umr birga yashashni, farzandlarimiz bo'lishini, mana shu xonadonda bir umr baxtli yashashni xohlaganman. Endi o'zingiz aytingchi, shuni niyat qilgan odam erga xiyonat qilishi mumkinmi? Bundan ko'ra uydan chiqib ketganim yaxshi emasmi, opa? Bo'ldi, nafosat qo'ying. Menda yo'q narsani gumon qilguncha, ukangizni borib toping. Uyga qaytaring. O'g'li tirik qaytganini ko'rib, onajonim ham xursand bo'lib qolsinlar. Agar mendan gumoningiz bo'lsa, mayli, men ketaman. Haydang. Erimni sog'omonligini ko'rib, keyin ketaman. Uzr, nafosat. Men sizni xafa qilmoqchi emasdim. To'g'ri, ukam yaxshi chiqmadi. Lekin baribir kelinimsiz. Nima deb o'ylashim kerak? Bo'yningizdagini ko'rib gumon qilaman-da. Opa, hammasi jonimga tegib ketdi. Sarvarjonning o'yinchoqlarini ko'taraman deb mana shu yerimga tegib ketdi. Jonimga tegdi hammasi. Erim bo'lib turib mana shunaqa gaplarni eshitishdan charchadim. Hammasidan charchadim, opa. Bo'lsa bo'lsin, bo'ldi. Meni kechiring. Xayolimga yomon o'ylar kelgani uchun sizdan noto'g'ri gumon qildim. Uzr. Kechiring, bo'ldi. Bo'ldi. Sizni yig'laganingizni ko'rsam, ezilib ketaman. Oyim ham siqilib ketadilar. Bo'ldi. Kechiring. Bo'ldi, jonim. Ko'zat qo'yaman senga. Shu gaplar rost bo'lsa, Nigoram shermandasin chiqaraman. Yolg'on bo'lsa, Dildora mendan ko'radi. Alo. Murat? Eshitaman. Nimani eshitasan? Onayman, avval salom bermaysanmi? Kechiring, oyijon. Raqamingizga qaramanman. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshiman. Sanatoriyadamisan? Menmi? Ha, sen. Ha, sanatoriyadaman. Ertaga uyga qaytaman. Nigora qayoqda? Nigoramı? Tashqariga chiqib ketgandi oyi. Chaqirib kelaymi? Yoningda bo'lib tursin, hozir boraman. Qayoqqa borasiz, oyi? Shoshmang. Sanatoriyaga qayoqqa bo'lardi? Oyi, shoshmay turing. Shunda shu yerga ovora bo'lib kelasizmi? Ertaga o'zimiz boramiz, oyi. Shunaqami? Mayli. Mayli. Sen aytgancha bo'la qolsin. Xayr, oyi. Bo'pti. Oyijon? Tushli payti ham bo'lib qopti. Shunga nima qilay, tushli payti bo'lib qolgan bo'lsa? Ozga ovqat tutib qo'yaymi? Og'zimga tuting deganim yo'q-ku. Nima ovqat qilishni so'ramoqchi edim. Onangiz qaysi ovqatni o'rgatgan bo'lsa, o'sha ovqat qiling. Shuni ham bandan so'raydimi? Tavba qildim. Qayerdasan desam, duduqlanib o'tiribdi. Yo, Dildora bilib gapirgan. Bilmasa gapirmaydi-yu. Buni tayiga yetaman. Rostdan ham Ruxshonaga uylanmoqchimisan, Zafar? Ha? Yuragim o'shani deb uryapti. Qo'ysang-chi shunaqa gaplarni, o'zimizni tilda gapirgan.
Eh, og'ayna. Ruxshonani sevib qoldim. Bu yoqda oyim uylanasanmi yo'qmi deb ertalabdan kechgacha janjal qilganlari qilgan. Uyga kelin kerak. Ruxshona badavlat oiladan emas. Oying rozi bo'larmikan? O'rta xol oilaning qizini olishga. Rozi bo'ladilar. Boy qizdan ko'ra Munora oiladan chiqqan baribir yaxshi. Erkalik qilmaydi. Ruxshonaga uylanmoqchiligingni aytdingmi? Aytdim. Indamadi. A rozi bo'lgani shuda. Rozi bo'lmay qatga boradi. Lekin hozir uni hech ham topa olmayapman. Telefonini ham o'chirib qo'yibdi. Do'koniga borsam yopiq. Uyini eshigi qulf. Uylanmoqchiligingni eshitib qochib ketgandir-da. Qochmaydi. U endi mensiz yashamaydi. Oy, obbo. Men uni ko'nglini zabt etdim. Do'konga to'xtat, ichishga nimadir olaylik. Hozir o'tib to'xtayman. Mana shu yerda. Sardorning mashinasimi? Shunga o'xshayapti, ha? Nomer o'sha-ku? Ayni muddo. U yaramas bilan hisoblashib oladigan ishim bor. Kecha u Ruxshonani xafa qildi. Qo'ysang-chi, Zafar. Yur ketdik. Zafar, kerak emas. Aralashma. Qani? Do'konga kirib ketgan. Chiqishini kutamiz. Ey, moshinamga suyanman. Kir qilasan. Kir odamni moshinasi doim kir bo'ladi-da. Men yig'ar Zafar. Kayfiyatim yo'q. Yaxshilikcha ko'zimdan yo'qol. Ruxshonan nimaga xafa qilding? Sen bu ishga aralashma. Aralashama. Sen meni bo'lg'us xotinimni xafa qilgansan. Nima? Ruxshona taklifimga rozi bo'ldi. Unga uylanyapman. Tabriklayman. Endi esa ko'zimdan yo'qol. To'xta. Hozir Ruxshonani oldiga borib kechirim so'raysan. Agar yaxshilikcha aytganimni qilmasang, uni qarshisida nakalleni o'tirib uzr so'raysan, bildingmi? Bu yerda kameralar bo'lmasa kerak, ha? Joyingda tur. Sen aralashma, bo'lmasa sen ham yeysan. Ruxshonani meni nomimdan tabriklab qo'y. Jona. Zafar, yaxshimisan? Hech narsa qilmadingmi? Qo'chi. Hali sen bilan gaplashamiz. Neajidanni urdida. Bo'lmasa o'zim bilardim. Yo'lda yurganini qara. Ko'rpanga qarab oyoq uzatsang bo'lmaydimi? Hozir menda ko'rasan.
Assalomu alaykum. Keldin meni yora. Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi yetib keldingmi? Ha, yaxshi. Nimani hidi kelyapti? Ha, osh qildim. Bugun bir osh o'rlik qilamiz nigora. Yo'q, hozir kirmayman. Hali shoshmay tursin. Oyjon, oling tarozda. Ko'rinishidan shiringa o'xshayapti. O'zingiz tanladingizmi qizim? Ha, o'zim tanladim. Oling qizim, oling. Xo'p. Ola qoling. Kim ekan u? Menga qaralaring, ey. Senlarda qutulaver kun bormi yo'qmi, ha? Qachon qutulaman senlardan? Qachon? Nima qilay? Nima qilsam o'g'limni tech qo'yadi yengildek qizing, ha? Ayt nima qilay? Keling, o'tiring. Yig'ishtir choyingni. O'g'lim qizingdan ajrashmam qutila olmayapti. Nigorani deb bir o'limdan qoldi. O'zingizga qarab gapiring, Malika opa. Andishani otini qo'rqoq qo'ymang. Nima? Sen andishani bilasanmi, a? Yo, andisha bormi senlarda? Agar andisha qilganlaringda qizingni o'g'limi yoniga yubormasding. Yana shart qo'yganiga o'layman. Nimaymiş? Murat tuzalgandan keyin oilamga qaytaman. Chuchvarani ham sanabsan. Aytib qo'y qizingga. Ey, Malika opa, qizimga tuhmat qilishga uyaling. Tuhmat? O'g'limga kanaday yopishmagani tuhmatmi? Ketidan sanatoriyaga borgani tuhmatmi? Ha, birovdan orttirgan bolasini seniki deb ishontirgani tuhmatmi? Bu ham tuhmatmi? Oyjon, men yaxshiman, bolam. Yaxshiman. Menga qarang, Malika opa. Nevaram quyib qo'ygandek o'g'lingizga o'xshayapti. Shuncha xizmatingizni qilib, xor bo'lgan qizimga tuhmat qilishga uyalmayapsizmi? Shunchalik vijdonsizmisiz, a? Xudodan qo'rqing. Nima? Men qo'rqishim kerakmi? Senlar Xudoni o'ylalaring. Senlar qo'rqlaring Xudodan. Ona bola bir bo'lib, meni bolamni miyasini chalg'itdilaring. Sanatoriyadan chiqib, uyga qaytish o'rniga o'zing boshchiligingda ijaraga uy olib berasan, qo'shmachi. To'g'ri, ijaraga uy olishga oldik. Lekin u fikr mendan chiqqani yo'q. Ana o'g'lingizdan chiqqan. Ishonmasangiz borib so'rang. Murod taibdor qilma. O'zidan chiqqanmish. Men qara. O'zi maqsading nima? Pulmi? E, qancha pul bersam qutulaman senlardan, ha? Qancha beray? Qancha bersam bolamni o'z holiga qo'yasan, ha? Ey. Mengachi? Sizga pulingiz kerak emas. Aslida-chi, o'zim aybdorman hammasiga. Nigorani ko'yniga qaramadim. Majburlab sizday xotinni qo'liga berib qo'ydim. Nima? Mana shu xonadondan qiz olganimga xursand bo'l. Do'ppingni osmonga ot. Men majbur qilganim uchun ham sizni bo'shang, latta o'g'lingizga turmushga chiqdim. Men majburladim. Men sababchiman shunga. Nimani xor qilsangiz, o'shanga zor bo'lasiz. Hali qizim sizga ko'p kerak bo'ladi. Hali qadamlarga ko'p zor bo'lasiz. Ana endi uyimdan chiqib keting. He, uyim boshingda qolsin sana, bildingmi? Uyingga kim kelardi? Chiqing uyimdan. Ha, boshimda ardona qoladi uyim. Ha, ardona qolsin, ardona qolsin. Uyimdan chiqqan qizing kim bo'lardi? Qadamingni bosma. Shallaqi. O'zing shallaqi. Men ahmoq, sen de shallaqiga quda bo'lgan. Oyjon, yaxshimisiz? Yuzlaringiz oqarib ketibdi. Yaxshi. Keling, mana bu yerga o'tiring. O'tiring, Oyjon. Oyjon, tez yordamga qo'ng'iroq qilaymi? Yo'q, o'tib ketadi. Dorilarimni olib chiqing. Dorilarimni olib chiqing.
Keyin ko'chaga chiqib taksi ishlang. Bo'ling tez. Dorilarimni olib chiqing, boring, qarab turmang. Mashina ushlab keling, Nigoranikiga boramiz. Boring. Oyjon, hozir borish shartmi? Qarang, yuzlaringiz oqarib ketibdi. Yaxshimi? Borish kerak. Hozir borib qizimni talaydi. Boring tez. Qarab turmang, dorilarimni olib chiqing, boring. Xo'p, oyjon, xo'p. Shallaq. Shunaqa bo'lishini bilgandim. Bilgandim. Assalomu alaykum. Gumbillatib osh yeb o'tiribsizmi, qilar ish qilib? Ha? Chiq. Kasalxonaga? Restoranda nima bo'ldi o'zi? Chiroyli qiz ekansiz. Menga aytyapsizmi? Mana uni dog'ini qara. Kelin, oyimni tinch qo'ying. Iya. Halta tili chiqib qoldimi? Qiz bola kimdir sevsa, yuragi bilan sevadi. Ha, kirlarni qo'lda yuvish shartmi? Shart. Xotinimni haqorat qilmang, oyi. Nega sevgi manzillari qop-qora? Nega doim sevgan dillar ovora? Taqdir ishlaringga tushunolmadim. Xiyonatdan to'yib ketdim ming bor. Xuddilar o'shoqda qalbim dastidan xasta. Yuzdagi niqoblar ochilib borar asta. Soxta kulgular dasta yolg'onligim bilmasdan. Ishonib sodda ko'nglim qoldi oxir qafasda. O'zing o'yladin ketding.